Nechi pul oldi, aka? 17 million bo'libdi, akalar, mana shu xunaji, novvoscha. Ha, sigirimiz chiqib ketyapti. Oldi, aka? 25. 25 ga ketyapti. Zo'r o'tdi mana shu. 25 ga. 20 million 500 o'tdi mana shu ikkita kichkina. Bu nechi pul o'tdi? Arazbek. Nechi pul oldi, aka? 17 million bo'ldi. Nechi pul oldi? 15 million bo'libdi novvos. Asaka O'zbekiston bozoridan video lavhalarimiz. Akalar, narxlar bugun yaxshi o'tdi, zo'r. Nechi pul o'tdi, aka? 26 bo'libdi, akalar, novvos. 26 ga, bo'ylari 120 tepasi. Assalomu alaykum, mana aka. Nechi pul oldi ekan? Aka, nechi pul olibdi? Aka? 10,5. 10,5 bo'libdi novvoscha. 10,5 ga Asaka bozoridan. Hida, jonivor. Nechi pul oldi? Nechi pul oldi, aka, sizniki? 14,8. Ketdi. Sotilgan novvoslardan mana kattasi. Nechi pul oldi, xo'jayin? 33,8 o'tdi katta novvosimiz mana. Вообще чётки. Kiloga, akalar, katta novvoslar 60, 62, 64 bo'lyapti, aka. Sigirimiz chiqyapti, so'raymiz. Sigirlarimiz nechi pul oldi ekan? Nechi pul oldi sigir, tog'a? 21 ekan. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Ch jonivor. 21 ga ketdi bo'g'oz. Ena bola nechi pul olibdi? Sotilmabdi. Sotilmabdi ena bola. Yana bitta bo'g'oz. Yana kelyapti xunachi. Nechi pul oldi, tog'a? Ikkitaga 45. Nechi pul oldi? Ha, bilmaydi ekan aka. Novvoschamiz ko'chat. Nechi pul oldi, tog'a? 14,5 bo'libdi mana ko'chat. Jonivor zo'r ekan u. Asaka bozoridan 14,5. Sigirimiz nechi pul oldi? 18 bo'libdi mana. Nechi pul oldi, tog'a? 16. Nechi pul oldi, tog'a? Bilmadim ya. Nechi pul oldi, aka, novvoz? 35 million bo'libdi ikkalasi, ikkalasi 35 million bo'libdi. Ha, Karim o'z aka. Nechi pul bo'libdi, aka? Mana. 16. Aka, nechi pul bo'libdi? Ikkala novvozchamiz. Nechi pul oldi, aka? 34 bo'libdi. 34 6 bo'libdi ikkalasi. Chu jonivor 1.20 dan bo'ylari. Zo'r bo'libdi. 20 million bo'libdi mana shu novvosimiz. 1.20 tepasi. Yem yeb turgan variant. Nechi pul oldi, aka? Nechi pul oldi? 14,5 bo'libdi. 36,5 ga mana shu ikkala gripportimiz o'tdi. Chu jonivor. 36,5. 18,250. Nechi pul o'tdi? Qancha? 24,5 ga ketdi novvosimiz. Katta novvos. Ular mana gripportlar. Nechi puldan bo'pti? Nechi pul oldi, aka? Aka? 11 o'pti, mana shu novvoschamiz 11 o'pti. Barakasini bersin. Ketdi. Kelayotgan novvoschamiz. Nechi pul oldi, aka? Nechi pul oldi, aka? O'zim. Shved xunajimizni ham narxi 20 million bo'pti mana shunimiz, bo'g'ozimiz. Zo'r o'tdi. Nech pul oldi aka? Ha, novvosiz. Nech pul oldi? 15 million. 15 million 200, zo'r o'pti mana shu mol. 120 atrofida. Yoshlari ham katta ekan. Sut emgilarimiz nech puldan bo'ldi? 25 o'pti mana ikkalasi. Sut emgilar zo'ri. Ana ko'chat. Katta shved sigirimiz. Nech pul oldi? Bilmadim deyapti. Shun bilan, aziz obunachilar, mana O'zbekiston Asaka bozoridagi narxlar, akalar. Bugungi narx 4 dekabr 2025-yil. Qahramon. Ey! Ey! Ha, davo aka. Nech pul oldi aka? 15,5 bo'pti mana shu ovoz. Aka, nech pul oldi? Ikkitasi 23,5 bo'pti. Katta shved chiqib ketdi. Nech pul bo'ldi aka? 16,5 bo'pti mana shu ovozimiz.